eshikda olib tashlab qo'ysa bo'ladi. Bu eshikda olib chiqib garlik o'rnatiladi. Bu gaz uchun aslında, gaz uchun mo'ljallangan. O't yoqadigan bo'lsa, o't yoqib, kulib bunga tushadi, kulni olib tashlaydi. O't yoqadigan bo'lsa, eshikni qo'yadi. Demak, garlik o'rnatiladi. Gaz keyin aytdim, mabodo mo'risi to'lib qolsa, qoqqanda mayk muslar tushgan, men urib tushirib yuborish uchun musulni. E'tiboringiz uchun rahmat.